Xon saroy. Orzularingizni biz bilan quring. Bir masal aytamiz bugun. Masallar har doim bolalarni uxlatish uchun, kattalarni uyg'otish uchun aytiladi. Bir qo'mondan asir tushibdi. Podshoh aytibdiki, "Seni hayotingni qutqarib qolaman, o'ldirmayman, ya'ni seni faqat savolimga javob berasan. Bir juft hayotda eng ko'p nimani istaydi? Mana shu savolni javobini menga olib kelsang, joningni qutqaraman." General, ya'ni qo'mondon Kaf tog'larida bir yalmog'iz yashashini va bu savolning javobini faqat ugina bilishini eshitadi va kunlar davomida ot choptiradi. O'sha yalmog'izning yoniga boradi. Ondan so'raydi. Bir juft, ya'ni juftimiz hayotda eng ko'p nimani istaydi? Qo'rqinchli yalmog'iz kampir aytadiki, "Madomki sen hayoting men beradigan javobga bog'liq ekan, bitta shart bilan aytaman" deydi. Qo'mondon rozi bo'ladi. "Shart quyidagicha, menga uylanasan" deydi. Boshqa iloji qolmagan qo'mondon uylanishga rozi bo'ladi. Va u yalmog'iz kampir qo'mondonning so'zini olgandan so'ng javob aytadi. Bir juft hayotda eng ko'p o'z istaklari bilan harakat qilishni, yashashni istaydi deydi. Qo'mondon bu javobni podshohga borib aytgandan keyin uni jonini omon qoldiradi, o'ldirmaydi. Faqat endi qo'mondon yalmog'izga so'z bergan, unga uylanishga majbur. Uylanadi. Visolning ilk kechasida u qo'rqinchli yalmog'iz eng go'zal bir qizga aylanadi. Va deydiki, "Meni taqdirim shunday. Kunning faqatgina bir qismida, yarmida go'zal bo'lishi mumkin. Lekin qolgan yarmida yalmog'izligimcha qolaman." Va senga bu tanlovni bermoqchiman. Nima deysan? Kechalarimi sening yoningda ekanimda go'zal bo'laymi yoki kunduzlari boshqalar ko'rishi uchun falon qo'mondonni ayoli juda go'zal deyish uchunmi go'zal bo'lishimni istaysan?" deganda, endi qo'mondon biroz avval bir juftni baxtli bo'lish uchun nima kerakligini formulasini eshitdi-yu, buni javobini bilgani uchun "Sen bilasan" deydi. "Qarorni o'zing qabul qil. Ista kunduzi, ista kechasi." Ana o'sha paytda yalmog'iz kampir so'ngsizga qadar, ya'ni har doim go'zal bir ayol bo'lib qolishni istaydi va bunga qaror beradi va shunday qoladi. Endi so'rashingiz mumkin, bu masaldan nima dars chiqaramiz, nima xulosalar qilamiz? Bu yerdan 3 xulosa chiqarish mumkin. Birinchisi, bir juft har doim, nima dedik, o'z irodasi bilan yashashni, o'z ozodligi bilan, erki bilan yashashni istaydi. Ikkinchisi, erki bilan yashayotgan, xurligi bilan yashayotgan bir juft har doim go'zaldir. Va uchinchisi, istasin go'zal bo'lsin, istasin boshqa, har juft aslida bir jodudir. Ya'ni har doim bir ayyorliklari bo'ladi boshqa. Ya'ni bizni hayotimiz tanlaganimiz juftimizga bog'liqdir. Zavqli biri bo'lsa, hayotda zavqimiz ortadi. Bilimli biri bo'lsa, bilimimiz ortadi. Aqlli biri bo'lsa, aqlimiz ortadi. Mo'min biri bo'lsa, musulmon biri bo'lsa, iymonimiz quvvatlanadi. Shafqatli bo'lsa, vijdonimiz uyg'oq bo'ladi har doim. Hayotimiz tanlagan odamlarimizga, yonimizdagi odamlarga bog'liqdir. Talab qilayotgan biri bo'lsa, ko'p narsa talab qilsa, voz kechadigan narsalarimiz ko'payadi. Taqdim etadigan biri bo'lsa,
ha deb taqdim etsa bizdagi tanballik ortadi. Muvozanatli bir bo'lsa baxtli bo'lamiz. Muvozanatsiz bir bo'lsa faylasuf bo'lamiz. Ya'ni hayot bir navi qat-qat bir binodir. İnsan yanındaki adam bilen bu binalardan ya kotarılıp boradı ya pastga tushib boradı. Bir qavatdan boshqasiga bizni yonimizdagi odamlar olib chiqadi. Va bugun turganimiz qat, u yerdan qaraganimiz manzara, ko'rayotganimiz hayot. Bu yonimizdagi odamning saviyasi qadardir. Yoki uni u manzara uni saviyasi qadardir. Uni saviyasidagi manzara qadardir. O'shaning uchun tabiiyki juft tanlashga diqqatli bo'lish kerak. U doim yonimizda yashaydigan juft halolimiz bo'lsin. Do'stlarimiz bo'lsin, sheriklarimiz bo'lsin, hamkorlarimiz bo'lsin. Ularni kimligi, saviyasi, hayotda tutgan o'rni, iymoni, e'tiqodi, taqvosi har doim bizda o'z aksini topadi. Yaxshiga yondashib yashashni Alloh hammamizga nasib qilsin. Hayotingiz go'zal manzaralar bo'lgan bir qavatda bo'lishini Robbimizdan so'raymiz. Dinleyeniniz için rahmet. Aziz başı zaman yolları ısrar var. Yaratkenin daima panahta var.